Assalomu alaykum hamma. Ба нағзми шумо, нағз гаштетами, соғ саломатми? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, yaxshimisizlarmi, sog' salomatmi? Bugun va yilni oxiri, har yil bo'ladigan, har sol День учеником konkurs, shogirdlarimiz ichida konkurs bo'ladi. Креативный прическа, креативный makiyajlar. Shogirdlarimiz прическа, makiyaj qilyapti. Hammasini o'zlari qilgan. Ularga hech kim aytdi, shunaqa qilgin, amancha shu sochlarni olgan. Hech kim yordam bermaydi, hammasini o'zlari qilishlari kerak. Креативный, judayam сложный прическа, makiyajlar qilyaptilar. Umarojon, Umaro, чӣ ту? Ини ҳавасаш омад ҳамма ба. Buni havasi keldi nevaramni. Mani ham biron narsa qilinglar deb. Obraz sohasini obraz qilyaptilar. Har xil obraz, har kimniki har xil. Hali hech kim hech kimni obrazini bilmaydi. Lekin mana bunikini obrazini tushunishga harakat qilyapmiz, lekin tushunmayapmiz. Nima ekan bu? Секрет. Nimadir yasayapti. Kimchi sohsaz? Inshaalloh tayyor shad mebinem. Lekin makiyaj va gap nes, makiyaj zo'r shisiz. Bular креативный прическа, makiyajlar. Assalomu alaykum, молодец. Moshmoni клиент отама. Ученик оя qiziq kunonda ҳами хеле qiyin чиза кайсас, лекин худам ҳайрон шудам, иноя кори кайсидагишба. Молодцы. Намедонам ин чи сохса, чи сохси ту? Секрет. Ино ҳамеш секрет. Оли тайёр шудааст, образаша мебинем. Инҷа мастеро кор кайсем. Чӣ кайси? Балаяш кайсас. Клиентоям ҳаминҷа ба. Ой, ин симоя туқонда ин чӣ кайси ту? Секрет, а? Молодец. Красота. Айне дида мазза кайсем корои кайста кошна дида. Mana diseton. Do ko'ryapsizlar. Hech kim yordam bermayapti. Hammasi o'zi qilyapti shogirdlarimizni. Yakta makiyajchi yakta aynili ko'yda aktrika. Молодец, красота. Молодцы. Миҷа наращивание 250 000 сар мешуд то 350 000. Симкати ким чӣ коро кайсаз ино. Инаша. Ҳамаҷа бо яктиш. Каса чӣ кайси? Милирвини. Har xil obraz кайси. Ино необычный чизо, необычный narsalarni yasayapti. Har kim ham, masalan, bu ishlarni klientlarga qilinmaydiganda, bu новогодний настроение. Bu yilga shu nima shogirdlarimizni qiziqtirib, qo'llarini o'ng qilib, masalan, o'sha makiyaj ham креативный bo'lsa ham, lekin qiziqishi judayam katta qiziqish bilan qilyaptilar. Mana buni o'zi karkasni yasaganini o'zini ayting. Mana. Qani? Dilovar, qani Dilovar? Dilovar, привет, go Dilovar. А, Dilovar ham qaysi asasi mebinем-да. Karkas soxta, ana men mo'kati hammash mo'k. Porso u yil agar kimni esiga bo'lsa, u yil korzinkalar yasagan edilar, yo'lkalar yasagan edilar sochlar bilan. Bu yildagi shogirdlarimizni endi ko'ramiz nima yasaydilar. Bularga o'rin bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin beramiz. Qani makiyaji shu? Новогодний, да? Бо сони процесс мемонам, иншоалло, yana qo'yaman. Причёска lari ozgina tayyor bo'lsin, yana qo'yaman. Kim nimadir yasayapti. Yana прямой qilaman keyinroq.